Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. Bugun biz Xorazm, xudo xolasa, Xozarasovga yetib kelganmiz. Bu yerda o'tgan safargi Roma Vet.uz hamda Xorazm savdo kanali admini Siroch akamiz bilan shu yerda chiroyligini obzor qilishgandi. Biz xuddi o'sha fermaga yetib kelganmiz. Chunki o'tgan safargi videodan bularga Xayrulla akamizning fermalariga immunoparazitan hamda immunofor parashogini berib ketilgan ekan, ya'ni dastimda parashogini berib ketilgan ekan. O'shaning rezultatlari bilan xudo xolasa sizlarga videoni oxirigacha ko'rsalaring, to'lig'icha obzor qilib beramiz. Rezultat qancha bo'ldi, necha litrga sut ochdi, hozirgi mollarning holati qanaqa, ular haqida sizlar bilan gaplashamiz. Videoni oxirigacha ko'ring. Kanalga mehmon bo'lsangiz, albatta obuna bo'lib qo'ying va kommentariyaga o'z fikringizni yozib qoldiring. Bo'lmasa biz videoni boshladik. Suhrob aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Suhrob akamiz, xudo xolasa ushbu fermaga qarashar ekan, veterinar ekanlar. Aka, o'zingizni bitta tanishtirib. Men Abdullayev Suhrob, shu fermada veterinar vrachman. 8 yildan beri shu yerda faoliyat yuritamiz. Juda ham zo'r. 8 yil bo'ldi. 8 yildan beri shu yerda faoliyat yuritamiz. Juda ham zo'r. Hozirgi kunda bu yerda Galishtiy zotiga tegishli sigirlar boqilyapti ekan-a? Shunday. Naslchilikka ixtisoslashgan ferma. Xo'p, bu yerda faqat sut yo'nalishidami yoki bo'rdoqiga boqilayotgan buqalar ham bormi? Endi asosan sut yo'nalishida. Asosan sut yo'nalishida. Bo'rdoqi nimamiz ham bor. Boksimiz ham bor. Bo'rdoqi boks ham bor. Bu asli bu yerda sut yo'nalishida. Shunday. O'tgan safar Roma akamlar bilan gaplashganinglarda, mana kelishganda Roma akamlar kelib, o'sha nima bo'ldi, o'shalarni tushuntirib bersak odamlarga nima qilindi? Roma kelgan payti endi immunoparazitan bilan immunoforni tavsiya qilishdi. Ular tavsiya qilishdi. Keyin immunoparazitanni 4 marta hafta oralig'i bilan inyeksiya qildik. Shu oralig'ida immunofor ham berildi, parashogi berildi. Qo'shimcha. Shu 18 ta sigir alohida qilindi tajriba uchun. Tajriba uchun alohida qilindi. Immunofor bilsalaring, o'zingiz tushuntirib bersangiz bo'ladi. Dastimni parashok variantida. Immunitetni ko'taradi. Tez inyeksiya qilishning imkoni bo'lmaganligi uchun, shuning uchun parashogini berish bizga qulay-da. Qulay bo'ldi. Shuncha molga. Parashok qulay. Rezultatlar qanday bo'ldi? Rezultatlar yaxshi. Uji inyeksiyadan oldin o'lchandi, tortilib ko'rildi. Daftarda ko'rsatishingiz mumkin. Daftarda bor mana. 13-noyabrda tortilgan, keyin 14-noyabrda tortilgan nimasi bor. Keyin bir oydan keyin 13-dekabr, 14-dekabrda tortilgan sut mahsuldorligini ko'rishingiz mumkin. 124 litr berilgan ekan. 13-noyabrda 18 ta mol. 18 ta mol. 13-dekabrda 327. 352. Mana 352. Keyin bu nimaga ikkita yozilgan? Endi nima deydi? Tortadiganimiz bir 2 kunligini tortib qo'yganda, pastiyanning tortmaganda, o'lchagan emas. O'lchashni sal imkoniyati nima bo'lganligi uchun boshida 2 kun, oxirida 2 kun o'lchagan. Shunda o'rtacha 1,5-2 litrga yaqin sut o'zgarishi bo'lgan. O'rtacha har bitta sigirda 1,5-2 litr atrofida sut o'zgardi 1 oydan keyin tortilganda. Menimcha rezultat yomon emas, chunki immunofor endi u parazitga qilingandan keyin immunitetni ko'tarib olish maqsadida berildi-da. Berildi. Shunda ham endi sut mahsuldorligini ham ko'tardik, mollarimizni ko'rishingiz mumkin. Unaqa ozg'in emas, kasal emas. Immuniteti baland, har doim aytganimizdek kasal bo'lmaydi. Kasal bo'lmaydi. Shuning uchun sut mahsuldorligi ham yaxshi. Gijjadan tozalangandan keyin yeyotgan ozuqasini baribir tanasiga yuqtirib beradi-da shu. Sutini ham ko'paytirishiga menimcha foyda berdi deb o'ylayman. Shunday. Hozir endi bularda natijani ko'rganimizdan keyin kompleksdagi hamma 500 ta molga ham inyeksiya qilmoqchimiz-da. Xudo xolasa, nasib qilsa endi biz bu fermani egalari Xayrulla akamiz bilan yana bitta gaplashib, Immunomak tuzini tavsiya qilib qolamiz. Chunki hozirgi kunda Immunomak tuzi juda ham zo'r ishlab beryapti. Shu agar nima deydi, biz tajribada qilib ko'rmadik, Immunomakni ishlatmadik. Ishlatib ko'rib, nima qilsak rezultatini aytamiz. Bo'lmasa bir Xayrulla akamizni chaqirib, ular bilan bitta fermani egalari bilan gaplashib, bitta rezultatlarni rostdan shunaqa bo'ldimi ko'raylik, unga qarab keyin videomizni davom ettiramiz. Aka, qalay fermada holat, rezultatlar? Yana shu bizlar doktorlarimiz aytib turganning yana daftarda o'zi daftar gaplab turibdi. Rezultatini shu 1,5-2 litrga sut
ko'paygan immunofor bilan immunoparazitani 18 mola probat ko'rdik. Yaxshi, yomon emas. Immunoparazitlarni qildirdi, xudo xolasa. Qurtlarini to'kdi, gijjalarini. Ha. Rezultat yaxshi bo'ldi. Endi tavsiya berasiz xalqimizga, xudo xolasa. Xudo xolasa tavsiya qilamiz endi, nima deymiz, shu yaxshi. Hali biz hozir siz aytib tursiz, immunofori o'rnina immunomak dedingizmi? Immunomak tuzini qo'shsangiz ham yaxshi tavsiya. Urganchda o'zida teknik veterinarlar aytishdi, yaxshigina rezultat aytib berishdi. Aslida u immunomak tuzi ichki kasalliklarni, ya'ni ichak kasalliklarini sigirlarda ko'proq, masalan, kuyga kelmayotgan sigirda o'lik tug'ilish holatlari bor. Shunga ham qarshi u masalan uni berilayotganda hozirgi kunda sutini ko'paytirishga ham zo'r ishlab beryapti. Sizga ham tavsiya qilib qolamiz. Bo'ldi, xudo xolasa uni ham bir ko'ramiz. Xudo xolasa. Nimani shu bir firmada siz asosan bu yerda bo'rdoqiga emas, sut yo'nalishida boqolgansiz. Shu sut yo'nalishi. Endi bo'rdoq ham bor, kamroqda. Asosiy sut yo'nalishi. Asosiy sut yo'nalishi bu yerda. Daromad yaxshi. Normalniy, xudo shukr. Bo'ladi, xudo xolasa. Hammalar cho'qib. Gap yo'q. Hammamizga ham nasib qilsin. Shunaqa katta, shunaqa chiroyli firmalar qurish, shunaqa Xayrullo akamizga o'xshab yurish. Men ham o'zim ham qiziqaman, sut yo'nalishidagi mollarga imенно firma qilishga, mol boqishga juda ham qiziqaman. Bo'lmasa, o'ylaymanki, rezultatlar yaxshi bo'ldi, yomon emas. Sog' bo'linglar, salom. Aka, sizga rahmat. Rahmat, sizlarga ham rahmat. Siz qayting. Immunomak tuzini qoram qaytsin degan. Qorab qaytsin, siz ham keting. Immunomak tuzini tavsiya qilib qolamiz. Albatta. Berib ko'rsangiz, xudo xolasa zo'r bo'ladi. Surob aka, nima deysiz? Tavsiya qilib qolamiz. Immunofor bilan immunoparazitan dastimni ishlatib ko'rdik, natijalari yomon emas, zo'r. Shu dastim ham lekin zo'r dori ekan. Qanday bo'lyapti dastim? Dastim yaxshi bo'lyapti. Zo'r ketib turibdi. Immunitetni ko'tarish maqsadida yaxshi preparat. Hozir ham firmalarda bitta operatsiyadan keyingi mol bor ekan, shularga ham tavsiya qilib qoldik. Xayrullo akamizga. O'zi urildi, yana xudo xolasa yana uriladi, yana. Ishtahasi yaxshi bo'lmayapti, shunga endi dastim qilinyapti-da. Qilinyapti. Bo'ldi. Sizlarga rahmat. Bo'lmasa sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kanalga obuna bo'lib qo'yinglar.